Bu oldingizmi, aka, bularni? Sotasizmi? Sotilarkan, akalar, bular. Mana, akalar, qo'zi sezonlar boshlandi, xudo xohlasa. Qo'zi sezonlar. Bolalar qo'y, naqd ko'r. Katta yo'q bolaliklar. Bor, aka. Nechi pul ena bolaliklar, aka? Bola sog'liq. Nechi pul o'zi? 5 kam bor, aka. 5 million kam bor ekan, akalar. Mana qo'chqorchi so'loq egizak, aka, 5 million bu ham, aka. Ikkovi jupiga, 5 million. Ikkovi ham qo'chqorcha. Yo'q, bittasi so'loq. Ha, bittasi sog'liq, bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor, aka. Mana bu so'loq, bu qo'chqor, aka. Bu ham, aka, 6,5 million kam bor. Bo'ldi, akalar. Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishvozlari, chorva ishvozlari, hayot o'zi obunachilari, akalar, bugun 18-mart 2026-yil hafta kuniga chorshanba, Farg'ona viloyati Gazvon tumanida, akalar. Xudo xohlasa, akalar, chiroyli qilib qo'ylarni narxlarini yoritib beramiz, akalar. Telegram kanal ham ochib qo'yganmiz, Bo'ston chorva deb. Kommentariyada ссылка sini qoldiramiz, akalar. Xudo xohlasa, o'tirib obuna bo'lib qo'yinglar. Laykni ayamay turinglar, akalar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar. Xudo xohlasa, akalar, obuna bo'lsanglar, biz kirgizib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan yetib boradi. Qo'zilar sezoni keldi. Tog'a, nechi puldan bular? 3 milliondan hammasi olindi. Hammasi qo'chqor. Yo'q, sog'liq hammasi. Sog'liq. Bo'ldi, tushmaysiz. Hammasi sog'liq ekan, akalar, 3 milliondan baraka bo'ldi mana shu qo'zi sog'liqlarimiz. To'qli ekan. Moshina borlarmi? Qayerga boriladi? Kelyapti. Yo'q. Mashinasi bilan kelyapti. O'zi mashinasida, damasida kelyapti. Mashalloh. Mana zo'r ekan, ha, mana ular, ha. Yo'q, o'zini damasida kelyapti. Mana 3 milliondan, akalar, sotilibdi mana shu. Mana shu tog'amiz olibdi, 3 milliondan hammasini oldingiz, tog'a. To'yuq suvi 3 milliondan olinibdi. Mana, akalar. Mashalloh. Nechta bor? 1 2 3 4 10 tasini 3 millionga olibdi. 30 millionga olibdi 10 tasini, akalar. Zo'r bo'pti. Barakasini bersin. Mana shu tomonni bir surib chiqarib yubordik mana. Ichkariga kiramiz, akalar, ichkariga, xudo xohlasa. Ichkariga kirib boramiz, akalar, xudo xohlasa, obunachilar. Mana qo'zilar. Qo'zilar mana, akalar. Bunaqa o'ldirasiz uni 3,5ga. Yo'q, unaqaga o'ldiramiz. Qorani bo'lsa 3,5ga. O'tib olaylik. Qo'zilar nechi puldan ekan, ey shef? 6 bergan. Qo'zilarimiz, ey akalar. Ey aka, mana sizdan emasmi? Yo, qo'zilar sizlardanmi? Ha, bizdan. Ko'rsatinglar jo'di. Nechi puldan bular? Ana adamlar. Hammasi sog'liqmi? Qo'chqori ham bor, solig'i ham bor. Sog'liq nechi pul, qo'chqor nechi pul? Qo'chqorlar 32 dan, solig'lari 3 million. Kamichi? Bo'lsa kami bor. Telefon qilsa, qiladida telefon. Dastlabkilargacha qilib berasiz. Dastlabki vodiydan Sog'liqlar 2 dan bo'lmaydimi? Qo'chqorlarchi? Katta kichigiga qarab 3 million. Katta kichigiga qarab. Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 407 407 52 52. 52 52 aloqa chiqdi, akalar. Mana shu ukamizda sog'liq ham, qo'chqor ham bor ekan. Qo'chqorlar 32 dan deyapti, kamini qilib beraman deyapti. Sog'liqlarni nechi pul dedingiz? 3 million so'm. 3 milliondan kam bor ekan mana. Bemalol dastlabkilarni qilib beraman. So'rab, telefon qilib aloqa chiqinglar. Bozoringiz bersin. Sotilgani ham bor. Qani shu sotilgan olaylik. Abduqodirdan. Qani sotilgan, aka? Qaysi sotildi? Ha, ikkovi, ha? 3 4 ta ekan, ha? Mana, akalar. Realniy sotilganlar. Nechi puldan berdingiz? O'g'li bular? sog'liqlarimiz, aka. To'g'ri, 2 million 800 mingdan ketdi. Qo'yiq suyuq 2 million 800 ming. 2 million 800 mingdan ketdi, aka. Akalar, mana to'g'ri sog'liqlarimizni 2 million 800 dan sotilibdi. Nomerini qoldirib qo'ying. Nomerini qoldirib. To'rog'ini 2 million 800 dan sotibdi, akalar. Mana Arzon bo'ldi, aka, baraka arzon bo'lib topadi. ketdi mana. Nomeringizni bering, aka. 99lik 99lik 696 696 26 56. 26 56. Ha, telefon qilishaveradi, aka. Liboy pay qo'zlar desa, qo'zlar ham bor, aka, 1 oylik, 2 oylik. To'g'risi, to'g'ri. Mashina nechi pul demoqchisiz endi mashina? 3 million 300 kami bor. Kamaytirib berasizlar, mana ulardaqa ekanda, mana ularda kichikroq ekan ham. Bir xil, aka, hammasi. Mana obunachilar, mana sotilgani akalar 2 million 800 dan to'rovini sotibdi. Telefon qilinglar, dastlabkilarga chiqib berar ekan hozirgi nomerda. Ammo katta-katta to'g'li qo'ylar. To'g'li sog'liq qo'ylar akalar. Mashalloh. Bozoringiz bersin aka. Xo'p. Xudo berasan. O'tib akalar, Xudo xohlasa akalar, olib boraveramiz. Inshaalloh. Aka o'tib olaydi. Mana ena bolalarni olib boraveramiz aka. Ena bola, ena bolalar. Mana. Bolasi nima aka buni? Nima bola aka? Yo sog'lommi qo'chqor? Plus soli, plus qo'shqor. Ena bola akalar mana уже onasiga yetib olibdi. Ena bola nechi pul savdo bo'ldi? Nechi pul deyapti, shunisini aytavering. 8 milliondan. 8 milliondan kam bor ekan. Bu qo'chqor ekan, bu sog'lig'i. Mana akalar. Qo'chqor sog'liq ekan. Bolalari katta-katta bo'libdi. Mana qo'chqor ham zo'r ketibdi tomi, mashalloh. Bo'ldi. Bozorini bo'lmadimi bozori? Hamma har xil 37 qilishdagi qo'chqor bolalar. 3 million 700 ming savdo bo'libdi akalar qo'chqorga. Mashalloh. 3 million sog'liqqa. Mashalloh. Bozoringiz bersin aka. Ulardan sekin olib boraveramiz. Qo'yni, qo'chqorlarni olib boraveramiz akalar. Sekin. Mana ena bolalar bor ekan. Bu sotilmadimi aka bu ena bola? Nechi pul bu? Mana u bolasi mana uni? Yo mana uni? Ha, mana u ekan akalar. Nechi pul? 7,5. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Ikkinchi bolasi, 7,5 million so'm kam bor ekan. Bolasi qo'chqor. Manami? 6 ga jicha o't berasiz. Mana akalar. 6 millionga jicha o't berar ekan akalar. Mana ena bola qo'ylarimiz. Bolasi qo'chqor sog'liq. Sog'liq bunisi akalar. Bunisi qo'chqor. 4 yashar, 2 yashar akalar. Bu ham sizni. Ular qisir. Mana. Nomer beraverasiz, bo'lmasam qo'ysak opaga. Qisir ekan akalar mana boshlar. Nechi puldan bu qisirlaringiz? Qisiringiz. Yo'q, mana narxlarni ayt. Narxlari nima? Bularni. Narxlari necha? Qisirlaringizni. 5,5dan 5,5dan kam bu. Chiroyli qilib ayting, yana bitta qilib aka. 5dan ham deyvering, kam bor deyvering, telefon qilishadi. Nomeringizni ayting. Nomerni aytib yuboring. 94 94 205 205 46 44. 46 44 ga aloqaga chiqinglar akalar, qisiri ham ena bolasi ham bor ekan mana akalar, mana. Yuzini ko'rib olinglar mana shu akani, bozorga kelasiz mana shu akaga uchiraverasizlar. Qisiri ham bor ekan, sog'lig'i ham, tuqqan qo'ylari ham bor ekan. Bo'ldi. Ismingiz nima aka? Madam. Madam akadan ekan mana. Hayot bevus. Bozor bersin aka. Mana savdo bo'lyapti akalar mana shunda. O'zim mahallamdagi 5 ga bermagan. 5 ga? Hozir 5 savdo bo'lyapti. 100 ming o'tib berdi. 5 ga. 49 million, ya 49 ming savdo bo'lyapti. 4 million 900 ming. Ha, akalar adashmang, bityapmiz 49 million 49 ming deb. 100 ming kam 5 million bo'ldi, mana mashalloh. Barakasini bersin akalar mana. Mana shu qo'chqorimiz. Abduxoliq akam qo'ylari. Mana. Xudodan baraka topar. Bo'ldi. O Dilshodlarni olmayapti. Bo'ldi aka. Bozor sekin olib boraveramiz akalar, qo'ylar xudo xolasa. Qo'chqorlarga o'tib boryapmiz. Mana akalar. Qo'chqorlar xudolar. Uzun ekan qo'chqorlar haqiqatda. Zillionga qo'yib. Nechi puldan aka bular? Har xil puli. Mana shunisi-chi? 6,5. Qo'y suviga bitta ayting aka, har xil emas. 6,5danmi, 5,5danmi? Qo'yig'i suvi 24. Qo'y suvi 24, to'roviga. 24 ga berib yuborasiz, kami bor. 24 ga o't beramiz. O't berasiz. Mana akalar. Mana shu to'rov qo'chqor ko'ringlar, 24 ga o't berar ekan akalar. Telefon nomerini bering. 91lik 110 78 90. 110 78 90. 78 90 ga aloqa chiqinglar. Ularni ham olib bozorga yangi o'rganyapti shu bozorgacha. Bo'ldi ona akalar. Qo'yiladi, laglarni bosish. Ona akalar 24 millionga kami ham bor ekan aka. Dastavkalarni ham qilib beraverar ekan kerak bo'lsa. Vodiy bo'ylab. Zo'r qo'chqorlar. Aloqa chiqinglar, hozir videoda birinchi qo'y bozorni qo'yamiz, keyin mol bozorni qo'yamiz aka. Bozoringiz bersin aka. Xudo xohlasa ko'rsagan akalar ko'rsatib boraveramiz akalar. Yosh qo'chqorlar shekilli, sog'lig'mi? Qo'chqor, qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqor mana akalar. 7 oylik, 6 oy, 7 oylik qo'zilar. Nechi puldan aka bularimiz? Bularni 4,5 million, 4 million. 4,5 million, 4 million. Maşallah. 4,5 million, 4 million kam bor ekan akalar. Mana akalar. Yaxshi. Nomer beraverasizmi yo sotib yuborasizmi? Beraveramiz. Bering aka. 93lik. 93lik. 249 249 81 76. 81 76 ga aloqa chiqinglar akalar. Akada qo'chqor bor ekan mana. Kimga qiziq bo'lsa, mabodo sotilmay qolsa, chiroyli qilib berasiz. Kelishtirib beramiz. Mana shu akamizni. Bo'ldi aka, mana shu chiroyli ekan, go'zal narsa ekan. Bunisi ham zo'r ekan. Ham tiniq, chor. Tiniq narsa ekan. Puliga arziydi. Tay seropa buni. Xudo xohlasa bor, serob. Bo'ldi aka, qilib berasiz chiroyli. Aka oldingizmi buni? Nechi puldan ketdi endi aka? 10 million 700 mingga qisir. Qisir 10 million 700 jupi. Jupa sotib yuboramiz. Mashalloh, sotaverar ekan aka mana. Nomeringizni ayting bo'lmasa. 77lik. 143 143 40 40 aloqa chiqinglar, yurgizingda aka. Mana qaranglar aka. Sir ikkovi 10 million 700 ga foyda bersa sotib olaveramiz deyapti mana akalar. 10 million 700 ga bo'pti akalar. O, barakasini bersin. Zo'r bo'pti. Qancha bo'ldi? Otamiz. Bozor qancha berdi bunga aka? 3,5 million qilishdi. Sog'lig'i? Sog'lig'i 3,5 million sog'lig'i. Mana shunaqa. Qo'chqorlarni, qo'zilarni ko'rsatamiz akalar. Qo'zilar ham serob ekan, mayli. Chiroyli qo'zilar bor ekan. Nechi puldan aka bularingiz? 3 milliondan 4 milliongacha. 3 milliondan 4 milliongacha. Sog'liq qo'chqor. Bitta sog'liq, qolgani qo'chqor ekan akalar. 3 milliondan 4 milliongacha ichida bor ekan. Tanlashiga qarab yaxshi qo'chqorlar ekan. Kimga qiziq bo'lsa akalar nomerlarni olamiz, aloqa chiqaverasiz, chiroyli qilib berishsa agar. Kami bormi aka bularni? Ha, kamlari. Nechi puldan qilib berasiz oxiri bo'ladigan? 3 milliondan 4 milliongacha qilib beraman. Oxiri 3 million ekanda, ha? Bu nomeringizni ayting. 93 93lik 973 973 58 50. 58 50 ga aloqa chiqib O'sha odamdan olganmiz. Dehqon hali turibdi shu. Dehqonmi? Ha, biz olganmiz. Olgansizlar. O'sha dehqon. Mana bo'ldi akalar. Aloqa chiqinglar, qo'zi qo'chqorlarimiz bor ekan, chiroyli ekan. Bemalol aloqa chiqaverasizlar akalar. Bozoringiz bersin aka. Ha, bo'pti, tashqariga chiqasiz. Qanchaga bo'ldi endi akalar? 32 ga. Mana 31 bo'ldi. 3 million 200 ga baraka bo'ldi sog'lig'imiz. Sog'lig'imiz. Sira mana aka. Manasi 31 ga qanchasi? Mana 31 ga akalar. 3 million 100 ga. To'g'ri. Mana akalar. Aka, nomerni ham topib olaman. Mana baraka. Baraka bo'lgan joylaridan 3 million 100. Ha, 3 million 200. To'qlilarimiz aka. Bu qisirmi aka, nima bu? Bilmaysizmi? Qarab sotasiz unda. Aka nechi puldan savdo bo'ldi ularga? Savdo hali dadil savdo bo'lmadi. Dadil bo'lmadimi? 92 ekan bu aka. Teng ekanmiz, o'rtaq aka. Nechi pul deyapsiz aka? Savdo qilyapsiz? Aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Qarovsiz. 88 ga olardik-da bitta sog'liqda. Videoni olib chiqib ketamiz endi akalar. Mana qo'zlarimiz. Nechi puldan aka bular? 4,5dan qo'yiq suvi bo'lgan. 4,5dan qo'yiq suvi kami bor. Qo'chqar hammasi. 4,5dan kam bor ekan akalar. Go'zallari bor ekan mana akalar. Xudo xohlasa. Buchi go'shi bu. 4,5dan. 22,5 ga olishibdi shuni. 22,5 ga Mana qo'chqor. 2 million 200 ga olibdi. 250 Yo, 250 mi? 22 million 250 ga olishibdi akalar. Soluvda. Uni yashidan qo'chqorni olib ketdi. Yo'q, yo'q, qo'yolmayman, borsam. Xo'sh. Qo'chqor olib ketdi. Nomer qoldiraveramizmi aka? Nomer ayting. 99lik 138 37 96 ga aloqa chiqdi akalar, akada qo'chqorlar bor ekan. Tayyor mana xudo xolasa. Olib borib yemga tashlasangiz ham bo'lar ekan. 8200 oladi. Bash aka deydi. Bozoringiz bersin aka. Nechi puldan deyapsiz bularni aka? Ular 8 million aka. Jufiga 8 million. Ikkovi ham qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqor. Berib yuboramiz. 8 million kam bor ekan. Novvosimiz qancha bo'ldi aka? 23. 23 bo'ldimi? 20 million. Ha, 20 million 300 ming. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, inshaalloh qo'ldan kelgancha oldik. Bozorlarda xato kamchiliklar bo'lsa, akalar uzr so'raymiz. Laykni bosib, jumla tursanglar bo'ldi.